Pasportingizni kserokopiyasi bilan tashlab qo'ying, dedi. Tashlab qo'ydim. Уже bir haftadan oshdi, na ko'rgani ham yo'q, javob ham bermabdi, manga aloqaga chiqmadi. Qanchalik to'g'ri, noto'g'riligini bilmadim, lekin men hali uy olganim yo'q buni. Marat Xayrullayevichga biza telefon orqali ham bog'lanmoqchi bo'ldik. Sabrinani telefon to'liq nima, qora ro'yxatga kiritib qo'yilgan. Marat Xayrullayevich bilan bog'lanish hech qanaqa aloqasi yo'q. Ular просто internetda mashhurlikka erishish uchun yoki qandaydir nimadir o'zini ko'rsatish uchun qilingan piar hisoblanadi bu. Unga hech qanaqa uy taqdim qilinmagan bugungi kunda ham. Rahm qilma yetimga, yetim sikib ketar ko'tingga, degan gaplarga endi mana yana bir marta ishondim. Bu nonko'r ona bola nonko'rlar. Uy beribdi sizlarga desam, voy, qurilmaganmi, tayyor emasmi, voy. Yozib qo'ying, yozib qo'ying, yozib qo'ying. Переписка hammasi bor, hamma boshidan oxirigacha переписка lar bor. Yozib qo'ying, kutyapti. Marat aka uy подарка qilibdi sizga, avgustdami, sentyabrda tayyor bo'lar ekan u uy. Yozib qo'ying, yozib qo'ying, yozib qo'ying, yozib qo'ying. Hey, o'lmagan bo'lsa, Mohina bilan Yulduz свидетель, ikkalasi ham свидетель bo'lib turibdi. Nonko'r ekansan. Bergan yordamimga qaytib birovga yordam berganim bo'lsin. Iloyo, ilovonda yordam berganim teshib chiqsin. Noroziman, bir umr noroziman sen qanjiqdan. Noinsof, senga Marat aka yozibdi-ku. 100 marta aytdim, hey, uy beribdi sizlarga, uy beribdi sizlarga, uy beribdi sizlarga desam, odamlarga salom, rahmat deb qo'ying desam, internetim yo'q, unim yo'q. Hamma xalq bildi, Jasmin nonko'r ekan bu qiz deb, nonko'r ekan bu qiz deb. Xudoyim просто так jazo bermagan bu qizga. Ya ertalabda shok bo'lib qoldim. Men ertalabda bu videoni ko'rib shok bo'lib qoldim. Iflos ekansan. Marat aka yozuvdi, nima deb javob berding, nima deb javob berding? Advokatimni nomeri, nima savolingiz bo'lsa, javob beradi. Beting bormi seni? Beti yo'q. Haqiqatni gapir, iflos. Shu xalq senga yordam berdi, teshib chiqir. Iloyo, ilovonda teshib chiqsin bor pul. Ichib yuribdi onang xalq puliga. Iflos. Sen Jasmin chekkada o'tiribdi, hech bolani bilmaydi deb o'ylamagin. Juda ham ko'p narsani bilaman. Qanday ko'chada yurmaydigan qilib qo'yadigan даже darajada faktlarim bor. Ko'chada yura olmaysan. Teshib chiqadi xalq puli, iflos, noinsof, birovlarni nomidan biladi. Piaring tushib ketib, piar qilmay yo'l qanjiq. Bekor yordam bergan ekanman shu qanjiqqa. Tavbalar qildim senga yordam berganimdan. Aralashganimdan seni hayotingga tavbalar qildim. Yotishing kerak edi. Xudo просто так jazo bermagan ekan sen iflosga. Tilimni qichitmagin, tilimni. Meni tilimni qichitmagin. O, ginekologlar aytib bergan gaplar bor. Sharmandai sharmisoringni chiqaraman. Ko'tni qiskin biladi qanjiq. Omma sharmandangni chiqarib yuboraman, bilib qo'ygin. O'ynashmagin. Men kichkina qiz ekan deb qisib o'tiribman. Qisib o'tiribman haromi. Advokat qayerdan paydo bo'lib qopti? Hayron qolaman. Advokat qayerdan paydo bo'lib qopti? Advokatga qayerdan pul to'layapti bu? Xalqni pulidan to'layaptimi, endi tushunmayapman. Yordam sifatida to'plangan puldan to'layaptimi? Yo'q. Odam senga uy подарка qilyapti. Advokat тут при чем? Advokatimni nomeri, nima savolingiz bo'lsa, advokatim javob beradi. Savol? Ебанутый emasmisan? Tilim yomon qichyapti, qisyapman. Qisyapman.